Assalomu alaykum ahli kitob, hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Karim pechkamiz 130ligini Farg'ona viloyati Farg'ona shahar kottejga o'rnatib berdik mana. Elyor akaning xonadonlariga kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, sallohida nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ham yo'g'ini o'zimiz olib borib, olib kelib, o'rnatib, yoqib beramiz. Nomerlar sallohida qoldiramiz. Mana uy egalari. Sizlarga rahmat, zo'r ishlar. Bir kunda yetib, nomchilarga gapiryo. Shi vovremya ustanovili za один день. Работали шикарно, великолепно. Вы сами видите результаты. Мы очень довольны результатом. Спасибо им.